Biz hamma narsaga egalik qilishni istaymiz. Xuddi hamma narsaga egalik qilish uchun vaqtimiz yetarliday. Muvaffaqiyatli tarbiyaning siri o'quvchiga hurmatda, bolalarga hurmat, ularni erkalatib qo'yish. Aytganlariga so'zsiz yuraverish emas. Bolalar o'z tarbiyaviy talablarini hayotga qat'iyat bilan tatbiq etuvchi muallimlarni hurmat qiladilar. İnsanlar dünya ve hayat hakkındaki fikirlerini beyan etişer iken, fel atvarlarını hem namoyon qilayotganlarini bilmaydilar. Şartlarını özgertiriş bilen fel atvardaki nuqsonlarını to'g'irlab bo'lmaydi. Taraqqiyotning chinakam belgisi boylik yoki ta'lim darajasi emas. Shaharning kattaligi emas. Hosilning mo'lkolligi ham emas. Balki shu o'lka bag'rida tarbiya topgan inson qiyofasidir. O'qirkansan, xuddi biror lug'atdagi kabi o'qiganlaringning xotirangning bir chekkasida qolib ketmasligi lozim. Ular vujuding va qoningacha singib ketishi uchun chuqur o'ylab, mulohaza yuritib o'qish kerak. Hozirgi jamiyatlar uchun tarbiya masalasi kelajak taqdiri bilan bog'liq hayot muammot masalasidir. Avvalgi zamonlarda vorislar yordamida asriy urf-odatlar, urug' aymoqchilik va xalq umidlarini yordamida erishilgan narsalarga endilikda faqat ta'limning ko'magi bilangina erishish mumkin. Ma'rifatli odamlar shuni yaxshi biladilarki, insoniyatning kelajagi o'sib kelayotgan avlodning tarbiyasiga batamom bog'liqdir. Har bir odam ikki xil tarbiya oladi. Birinchi tarbiyani o'z hayot tajribalarini singdirish yo'li bilan ota-ona beradi. Ikkinchisi, yanada muhimrog'i esa unga hayotning o'zi o'rgatadi.